Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugun UFC da yengil vazn toifasi chempioni bo'lish kutilayotgan Islom Maxachev intervyu berdi va bir nechta qiziqarli savollarga javob berib o'tdi. Men esa ushbu intervyuni to'liq o'zbek tiliga sifatli tarjima va dublyaj qildim. Qadrli do'stlar, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun ushbu videoyimiz keng tarqalishi uchun bir dona like bosib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Men esa intervyuni boshladim. UFC yengil vazn chempionligini ko'zlagan Islom, qalaysan og'ayni? Og'ayni qalaysan? Men yaxshiman, o'zing yaxshimisan? Sen shu yerga Abu Dabiga kelasanmi? Ha, men o'sha yerda bo'laman. Meni eshit, mototsiklni tashla, iltimos qilaman, mashg'ulotlarda qatnash. Hozir kofe shopdamisan? Yo'q, men uydaman. Titul jangdan oldin mototsikl va shunga o'xshagan narsalar bo'lmaydi. Hozir shug'ullanyapman. Islom, senga savolim bor. Bu muhim savol. Sen ancha oldin mag'lub bo'lgansan. Mag'lubiyatingga adashmasam, ancha oldin 2013-yilda bo'lgan. Sen yaqinda chempionlik jangida ishtirok etasan. Ayni damda so'nggi bor kurashib mag'lub bo'lgan inson oldida o'zingni qanday his qilyapsan? Chunki so'nggi bor sen va men kurashganmiz va o'shanda men g'alaba qozongandim. I get the victory, you know, this guy Romero Cotton, best decision of all time, you ask me. Og'ayni, biz zaldagi videoni qayta ko'rib chiqishimiz kerak. Chunki bu ahmoqona qaror bo'lgandi. Men senga takedown qilgandim. Takedown qilgandim, ammo referi juda ham ahmoqlik qildi. Hoy Islom, biz hammamiz bilamiz, DC g'irrom, u cheater. Sen takedown qilganingga ishonaman. Ha, u 100% cheater. Har doim shunday bo'lgan. Hoy DC, biz barcha janglarimizdan oldin birga mashg'ulotlar qilganmiz. Sen Dog'istonga kelib, menga yordam bera olasanmi? Bu safar sen o'zing Kaliforniyaga kelasanmi? Yo'q, chunki men Abu Dabida jang qilaman. Bu yer bizga juda ham yaqin. Men AQShga bormayman. Sen Dog'istonga o'zing kel. Sen American Kickboxing Akademiyasi kapitanisan. Sen bu yerga kel va menga yordam ber. 2 hafta qoldi. Men o'sha yerda bo'laman va senga yordam beraman. Islom, sen Charles Oliveira bilan jang qilyapsan. Menga jang to'g'risida, Charles Oliveira raqibing ekanligi va Abu Dabida seni nimalar kutib turganligi to'g'risida gapir. Islom. Ha, meni eshityapsanmi? Ha, eshityapman. Charles Oliveira raqibing ekanligi to'g'risida menga gapirib ber. Charles yaxshi jangchi, uzoq g'alabalik seriyaga ega. Qiyin jangchilarni mag'lub qildi. Ammo agar sen UFC yengil vazn chempioni bo'la turib, Ney Dias, Conor McGregorga o'xshagan jangchilarga qarshi jang so'rasang, bu narsa to'g'risi men uchun kamsitish kabi. Bu bolalar 5 yil oldin g'alaba qilishgan. Ular oxirgi marotaba qachon g'alaba qilishganligini eslay ham olishmaydi. U Ney Dias, Conor McGregorga qarshi jang xohlamoqda va mening ismimni unutib qo'ymoqda. Agar unga men haqimda aytishsa, men pullik jang xohlayman demoqda. Ammo u Dustin Poirye va Justin Gaethje bilan jang qilishdan oldin bunaqa gaplar qilmasdi. Endi Islomga qarshi jangga kelganda, Braziliyada jang qilishni, o'z shahrida jang qilishni va ko'proq pul ishlashni xohlab qoldi. Seningcha u bahona qilyaptimi? Ha, u sendan qo'rqadi deb o'ylaysanmi? Albatta, u harakat qilyapti. U Islom yana bitta jang o'tkazishi kerak demoqda. Yana shunga o'xshagan gaplar qilyapti. Agar sen uni ko'rsang, unga aytib qo'y. Agar u men bilan jang qilishni istamasa, biz Michael Chandlerga imkon beramiz deb ayt. Chunki Michael Chandler jangni qabul qiladi. U men bilan jang qiladi. Islom, Charles Oliveira videoda seni kekkaygan deb atadi. Bu narsa Charles Oliveira kabi raqibga qarshi jangdan oldin senga salbiy ta'sir qilmayaptimi? Hissiyotlar qanaqa? O'zingga bo'lgan ishonchni his qilyapsanmi? Yoki bu bola oktagonda senga yetarlicha qarshilik qila oladi deb o'ylaysanmi? Bilasanmi, Charles Islom va uning jamoasi kekkaygan, ular o'zgarib qolishgan deb aytdi.
Bu bola yana İslam xohlasa jangni groundda, agar xohlasa grapplingda boshlaymiz deb ham aytdi. U menga hurmatsizlik ko'rsatmoqda. Shundan so'ng men ham u haqida gapirishni boshladim. Endi esa u Islom va uning jamoasi kekkaygan deyishni boshladi. Men bu bolani to'g'risi tushunmayapman. Bu bola pul ishlashga harakat qilyaptimi? U pul ishlashga harakat qilyaptimi? Islom pul muhim. Bu bolani hech kim tushunmaydi. U inglizcha gapirmaydi. Agar sen pul ishlashni istayotgan bo'lsang, ingliz tili juda ham muhim. Sen hamma tushunadigan tilda gapirishing kerak. So, nobody understand what he's saying. Right. To'g'ri, to'g'ri. This dude's out of control. Islom. Listen. Islom meni eshit. Sen Charles Oliveira'ga qarshi jangga tayyorlanyapsan. Ortga qarasak, u Dustin Poirier'ni, Michael Chandler'ni, Justin Gaethje'ni mag'lub qildi. Ular bu bolaning malakasiga hurmat ko'rsatishdi. Uning stoykasi ajoyib, ajoyib grappling egasi. Sen unga raqib sifatida qaraganda, uni tugatib qo'ya olasanmi va unga xavfli jangchi sifatida hurmat ko'rsatasanmi? Og'ayni, sen aytayotgan Dustin Poirier, Justin Gaethje yoki bo'lmasa boshqa jangchilar, sen aytgan bu bolalarning barchasida pul bor. Ular bellashuvni istashmaydi. Biz yangi avlodmiz. Men, Gamrot, Beniel Daryush, bizlar qiyin jangchilarmiz. U uchun juda ham qiyin raqibmiz. Chunki Dustin Poirier yoki Justin Gaethje, ularda hech qachon grappling bo'lmagan. Ular faqat stoykada jang qilishardi va Charles Oliveira uchun juda ham oson jang bo'ldi. Ammo yaqinda u Islam Makhachev juda ham xavfli jangchi ekanligini bilib oladi.